Arzon narxda tayyor holatdagi 1000 so'm rassozsiz Matiz izlagan yurtdoshlarimiz Ruslan avtosavdodan shu ko'rib turgan Matizlarimizni obzorini qilib o'tamiz. Matizimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, metan gazlar bilan jihozlangan, plus 4 dona bo'sh balonlar qo'yilgan, tonirovka ruxsatnomalari ham olingan. Mashinani olasizlar, haydaysizlar, 1000 so'm rasxod qilmaysizlar, 1 yillik tonirovka ruxsatnomalari ham olinib turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mashinamiz 3 porshon hisoblanadi. Ya'ni Matizlarning ichida eng ekonomik variant hisoblanadi. Ko'rib turibsizlar, akkuratni zang churik tushgan joylari yo'q. Tonirovkalar ham urilib, chiroyli bo'lib turibdi. Mashinani olish kerak, haydash kerak. Narxini keladigan bo'lsak, narxini 35 million so'm pul aytamiz, ustida qaytib kelishib beriladi. Barter asosida ham savdo qilsak bo'ladi. Bemalol Ruslan avtosavdoga kelaversizlar. Ko'rib turibsizlar. Shuningdek, Matizlarga yurtdoshlarimiz imkon darajasida tarqatib qo'yinglar. Salon qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Salon qismlari ham akkuratni holatda turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. O'zlaringiz ko'rib baho beraversizlar. O'zingiz avtoskoy chexollarida turibdi. Kir bo'lib, qirchilib, yirtilib yotgan joylari yo'q. Ko'rib baho beraversizlar. Orqa taraflarini ham ko'rsatib o'tamiz. Orqa taraflari ham akkuratni holatda turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Shuningdek, tayyor holatdagi Matizlarga yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol Ruslan avtosavdoga kelaversizlar. 24 soat sizlarning xizmatlaringizni istamiz. Sog' bo'linglar.